Assalamu alaikum. Hürmetli Şevkat Miramanovic. Sizni oxirgi 2-3 yil davomida qilayotgan ishlaringiz, ya'ni nohaq va qamalganlarni ozod qilishingiz, qamalganlarni chiqarganlaringiz hammasi meni qalbimda bir umid uchqunini chiqardi. Men ham 14 yildan beri farzand hijronida o'tgan bir onaman. Farzandim Yusuf o'qishdiman. 2005 yil 12 mart kuni ertalab chiqib ketgan mashinasida o'sha kuni uchinchi tug'ilgan bolasi 5 kunligi edi. Bolasiga tug'ilganligi to'g'risida tug'ilganlik guvohnomasini olish kerak edi. Hamma hujjatlar uni qo'lida edi. Lekin bolam qaytib kelmadi. Bormagan joyimiz, so'ramagan odamimiz qolmadi. Shunda meni yodimga keldi. Bundan bir hafta oldin oyi meni Milliy xavfsizlik xizmatidan G'ulom Jorshanbiyev chaqirdi tergov bo'limidan. Shunga borishim kerak dedi. Keyin 4 kundan keyin o'yimizga qo'ng'iroq bo'ldi. Uni qiynab so'roq qilishayotganligi to'g'risida unga baqirib gapir hikmat deb, u bo'lsa man nimani gapiraman dedi. Shunday tezda o'chirib qo'yishdi. Buni otasi eshitganlar. Shundan keyin man o'zimni qo'limga olib, endi harakat qilish kerak bo'lamanmi, qayerda nima bormagan joyimiz qolmadi. Militsiyaga, prokuraturaga, kasalxonalarga meni oldimda qancha kitoblar, qancha yozuvlar turibdi. Shu borganlarimiz hammasi, lekin hammasi yo'q dedi-da yo'qolgan. Keyin bizaga SMP'dan bir ayolni tanishtirishdi. U ayol ismlari Yoqubxon ekan. Men ismimda ishlar ekanlar advokat bo'lib, men sizlarga yordam beraman dedilar. Ular bilan yana militsiyaga, prokuraturaga, hammasiga boshqatdan shahardan chiqib ketmaganmikin? Hammasi, lekin hamma yoqda inkor. Hech qayerga chiqib ketmagan bola sotdi. Keyin o ayol qandaydir vaqt o'tgandan keyin menga o'g'lingizni Masobirov shu tergov boshqarmasini boshlig'i Masobirov ishini olib borayotgan to'g'risida aytdi. Lekin bironta ham yordam berishgani yo'q. Yagona umidim sizdan Shavkat Miramanovich. Mana oldimda bolalar o'tiribdi. Ko'ring, mana 5 kunlik qolgan bola bugun 14 yoshga kirdi. Biz qarib qoldik. Mana og'zim quriyapti. Qandli diabet ham. Qonim gidrosoid kasalman. Qon kasalman. Tez-tez xuruj qilib turadi, tez-tez kasalxonaga yotaman. Bu bolalarga qarash kerak, bularga mehr berish kerak, bularga katta bo'lib qolishdi. Ayniqsa hozir bular ota mehriga, otaning tarbiyasiga muhtoj. Yagona umidim sizdan, Shavkat Miramanovich,
yardım verin. Sizden ve Allah'tan, Allah'tan sizden iltimas kılaman Allah'ım. Valhamet tapılışıga, isen ama işiden 40 yıl şiga yardım verin.